Majbur qilma mani so'kinishga. Efirda o'chir. Man senga gap gapiryapman. Man hozir uyga borib, narigi telefonni qo'limga olmay. Bemalol. O'chir. Bemalol. Mana bu O'chir, osmon dedim. turibdi-yu. Osmon qo'lingizda bo'lsa, tashlab. Xo'pmi? Gap qaytarmasdan efirda o'chir dedim. O'chirmayman dedim. Gap qaytarmasdan efirda o'chir dedim. So'kish eshitib olasan. O'chir efirda. Bar boraver o'shanga, ishga tushgan pashanga. O'chir efir dedim. Bilaman, tinim ketar yashanga. Tushunmayapsanmi gapga? Eshitilmayapti gapingiz. Kamroq o'zing reklama qilganda efirda o'chir. Hmm? O'chir efirda. Hmm? Сволочь, блядь. Assalomu alaykum, balkon, xush kelibsizlar. Efirda o'chirasanmi, yo'qmi? Yo'q. Kamroq o'zing reklama qil, o'chir efir dedim. A? Eshitmayapman. Сволочь. O'chir efirda. Hmm? Eshitilmayapti, ovozingiz kelmay qoldi. Гандон, блядь. O'chir нахуй efir dedim. O'chirmaysanmi? Aminga kirib ketdi. Rahmat. Yaxshilab kiring axir. Rahmat. Eshitdingmi? Efirni o'chirib, efirdan yo'qol. Senga 3 minut vaqt. Tushundingmi? Voy, biling, onasini emsin. Endi senga borib shikoyat qildilarmi? Dala bor, o'zing o'chib turg'iz deb. Men senga 3 minut vaqt berdim. 3 minut ichiga efirni o'chirib yo'qol efirdan. Ha, dala. Tushundingmi? Senga Men senga gapirdilar. Kulmasdan gapiryapman. Hmm? Exni bosib chiqib ket efirdan dedim. Borib senga shikoyat qildilarmi? O'chirmayapti, men gapimga kirmayapti deb. Men senga aytdim, efirni exni bosib chiqib ket efirdan dedim. Kim sog'adi? Senga gapiryapman. Hay, men molimni sog'ib olay, keyin gaplashamiz. Ko'rmayman seni efirda. Yuzingni ochib o'tirganingni ayniqsa. Ochsang ramka ochib o'tirgin, ochib o'tirganing ko'rmay kamerangni. Дальше ochib o'tiraman endi bundan buyog'iga. Battle o'ynayman. Qilasan? Давай, men charchib chiqdim. Men senga 3 minut vaqt berdim. 15 daga efiring o'chgan bo'lsin. Qarab tur. Boring. Xohlaganingizga telefon qiling. Xo'p, men 3 minut kutay qani. O'chmaydi. Men 3 minut kutay, o'chmasa akangga telefon qilaman, akang eshitayotgan gapini eshitib oladi. Bunga telefon qilaman, bu ham eshitayotganini eshitib oladi. Keyin sen ulardan eshitib olasan. Xohlaganingizga qiling. O'chmaydi. Hop. O'chir dedim. O'chir dedim. Mana erkak. Harom. Xos. Kelaman.